Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real Futbol kanali. Atletico o'z o'yinida g'alaba qozondi. Premyeraning 19-turida Atletico Levante'ni qabul qildi. Madriddagi Wanda Metropolitano stadionida kechgan uchrashuv maydon egalarining 1-0 hisobidagi g'alabasi bilan yakunlandi. O'yindagi yagona gol Madridlar hujumchisi Antoine Griezmann tomonidan urildi. U 57-daqiqada penaltidan unumli foydalandi. Fransiyalik hujumchi jamoasining oxirgi 6 goliga mualliflik qilgan. Madrid klubi chempionatdagi mag'lubiyatsiz o'yinlar seriyasini 16 ga yetkazdi. Bungacha Diego Simeone jamoasi chempionat o'yinlarida 8 ta g'alabaga erishib, 7 bor durang o'ynagan. Valensiyaliklar uchun bu oxirgi tur o'yindagi 3-chi mag'lubiyat bo'ldi. Endilikda Atletico 38 ochko jamg'argan holda Premier Liga turnir jadvalida 2-chi o'ringa ko'tarilgan. Levante 23 ochko bilan 11-chi o'rinda bormoqda. Keyingi turda Atletico 19 yanvar kuni UESKA mehmoni bo'ladi. Levante 20 yanvar kuni Valladolidni qabul qiladi. Azar samaradorlik bo'yicha faqat Messidan ortda qolmoqda. Chelsea yarim himoyachisi Eden Azar Newcastle'ga qarshi o'yinda Villianga golli uzatma berdi. Belgiyalik futbolchi chempionatda 20 ta golda ishtirok etgan, 10 ta gol va 10 ta golli uzatma. Azar bu borada Yevropadagi 5 ta chempionatlarda 2-chi ko'rsatkichini qayd etmoqda. 1-chi o'rinda Barcelona hujumchisi Lionel Messi, uning hisobida La Liga o'yinlarida urilgan 16 gol va 10 ta golli uzatma mavjud. Bundan tashqari Azar Chelsea'ga kelgandan buyon ilk marta Angliya Premier Ligasining bir mavsumida gol va golli paslar sonini kamida 10 taga yetkazdi. U shuningdek 2012-2013 yilgi mavsumdan buyon Londonliklar jamoasining kamida 10 tadan gol va golli uzatmaga muallif bo'lgan ilk futbolchisidir. Oxirgi marta bunday ko'rsatkich Juan Mata tomonidan qayd etilgandi. Ramzi Ювентус uchun tibbiy ko'rikdan o'tadi. Arsenal yarim himoyachisi Avram Ramzi Londonda Ювентус buyurtmasi bo'yicha maxfiy ravishda tibbiy ko'rikdan o'tadi. La Gazzetta dello Sport xabarida qayd etilishicha, bu chuqurlashtirilgan testlarning birinchi qismi bo'lib, jarayonning asosiy qismi keyinroq Turinda kechadi. Ramzining Londonliklar klubi bilan amaldagi shartnomasi muddati iyun oyida yakuniga yetadi. Yozda italyan granti uni erkin agent sifatida tekinga qo'lga kiritadi. Ayni vaqtda 28 yoshda bo'lgan UEFA futbolchi Turinliklar klubi bilan 5 yillik shartnoma imzolashi va yiliga 6.10 million euro miqdorida maosh bilan ta'minlanishi ko'zda tutilgan. Ramzi Arsenalda 2008-yildan buyon to'p surib kelmoqda. U Angliya Premier Ligasining joriy mavsumida 18 o'yinda tushdi va 2 ta gol urib, 6 golga uzatma berdi. Barcelona Tottenham hujumchisiga qiziqmoqda. Tottenham hujumchisi Fernando Llorente Barcelona qiziqishlar doirasida turibdi. Mundo Deportivo xabariga ko'ra 33 yoshli forvard qishki transferlar chog'ida Katalonlar klubiga borib qo'shilish mumkin bo'lgan nomzodlar qatorida turibdi. Barcelona bosh murabbiyi Ernesto Valverde matbuot anjumani vaqtida jamoada yangi hujumchi uchun bo'sh joy borligi haqida aytgandi. Munir ketgandan keyin bizda yangi hujumchiga ehtiyoj bor. Qishki transferlar davom etmoqda. Kim bilandir shartnoma imzolashimiz mumkin. Agar yangi hujumchi ololmasak, o'rinbosarlar tarkibiga murojaat qilishga to'g'ri keladi degan murabbiy. Munir El Haddadi Barselonada o'yin amaliyoti kamligi tufayli Sevilla safiga o'tib ketdi. Kataloniyaliklarning yangi hujumchi uchun asosiy talabi La Ligadagi o'ynash tajribasiga ega bo'lishidir. Llorente La Ligada Atletico va Sevilla klublari safida to'p surgan. Bundan avvalroq Barcelona Realning sobiq hujumchisi ayni vaqtda Chelsea a'zosi bo'lgan Alvaro Morataga qiziqish bildirayotgan to'g'risida xabar qilingandi. Barcelona Ispaniya chempionatining 18-turdan keyin 2-chi o'rindagi Sevillani 5 ochkoga ortda qoldirgan holda turnir jadvalida peshqadamlik qilmoqda. Ювентус Модрич transfer yuzasidan Real bilan aloqaga chiqdi. Ювентус Real yarim himoyachisi Luka Modrichga jiddiy qiziqish bildirmoqda. Sport Mediaset xabariga ko'ra Turinliklar klubi rahbariyati futbolchi transfer yuzasidan qirollik klubi vakillari bilan aloqaga chiqqan. Modrichning Real bilan amaldagi shartnomasi muddati 2020-yilning yoziga qadar tuzilgan.
O'tgan yozda ushbu 33 yoshli xorvatiyalik futbolchini Inter sotib olmoqchi bo'lgandi, ammo Madrid klubi futbolchisini Milanga qo'yib yuborishni istamadi. Bundan avvalroq Juventus Real yarim himoyachisi bosh murabbiy Santiago Solari bilan ixtilofga borgan tufayli ko'p o'yin amaliyotiga ega bo'lmayotgan Iskoga ham qiziqish bildirayotgan to'g'risida xabarlar berilgandi. Eslatib o'tamiz, o'tgan yilning yozda Real hujumchisi Cristiano Ronaldo Turin klubiga o'tganda Portugaliyalik futbolchi transfer uchun Italiya chempionlari 100 million euro to'lashgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Real futbol bilan birga qoling va birinchilardan bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.